Biz mamlakatimiz misolida kişiler ongu tafakkurudagi yangilanishlar haqida ko'p gapiryapmiz. Ularni amalda ko'ryapmiz ham. Shu o'rinda yoshlarimiz qalbida ildiz otgan bir tuyg'u xususida alohida to'xtalish lozim. Bu vatanparvarlik va bu yo'ldagi fidoilikdir. Ana shu ulug' hislatni yanada shakllantirishda O'zbekiston mudofasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotining o'rnini alohida e'tirof etish kerak. O'zbekiston Respublikasi mudofasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti mamlakatimiz mustaqillikka erishganining dastlabki kunlaridanoq qurolli kuchlar mudofa qudratini mustahkamlashga izchil ko'maklashmoqda. Jumladan, aholi, ayniqsa yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ular orasida sportning texnik va amaliy turlarini ommalashtirish hamda ommaviy texnik kasb mutaxassislarini tayyorlash kabi vazifalarni muvaffaqiyatli bajarib kelmoqda. Tashkilot o'z zimmasiga yuklatilgan vazifalarni amalga oshirishida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 12-dekabrdagi yoshlarni vatanparvarlik ruhida va jismoniy tarbiyalash hamda chaqiriluvchilarni harbiy texnik mutaxassisliklar bo'yicha tayyorlash tartibini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida 40-61 sonli qarori muhim dasturul amal bo'lib xizmat qilmoqda. Ushbu qarorda belgilangan vazifalarning ijrosi bandma-band bajarilishini tahlil qilish maqsadida Vatanparvar tashkiloti markaziy kengashi hay'ati yig'ilishi bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2018-yil 12-dekabrdagi qarori aynan bugungi kunda yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida va jismoniy tarbiyalash, chaqiriluvchilarni harbiy xizmatga tayyorlash masalalariga bog'liq. Aynan qaror bilan vatanparvar tashkilotiga juda ko'plab vazifalar belgilab berilgan. Hukumat tomonidan tasdiqlangan chora-tadbirlar rejasida vatanparvar tashkiloti respublikamizda faoliyat yuritayotgan davlat va nodavlat tashkilotlar bilan hamkorlikda yoshlarni harbiy vatanparvarlik va harbiy xizmatga hurmat ruhida tarbiyalashda, ularni ham jismonan, ham ma'nan sog'lom bo'lib ulg'ayishlarda zarur texnik kasblarga tayyorlash bo'yicha aniq vazifalar belgilab qo'yildi. Yoshlar sohasi bevosita amalga oshirayotgan, ya'ni ularda harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash masalasida bevosita bugungi kunda yoshlar agentligi bilan hamkorlikda mudofa ishlariga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti bilan bir qator ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Bularning 10 mingga yaqini ayni haydovchilik yo'nalishida o'qitilib, o'zlarini ishlarini topib, bandligini ta'minlashgan. Vatanparvar tashkiloti tizimidagi karting, triatlon, duatlon, pnevmatik quroldan o'q otish, aviamodel, raketa model, kema model sport seksiyalarining sportchilari nafaqat respublikada, balki mustaqil davlatlar hamdo'stligi, Osiyo va jahon musobaqalarida yurtimiz sharafini munosib himoya qilib, yuqori o'rinlarni qo'lga kiritib kelayotganliklari hech kimga sir emas. Yuqorida tilga olingan chora-tadbirlar rejasiga sportning texnik va amaliy turlarini yanada rivojlantirishga oid bandlarning kiritilishi esa ayni muddao bo'ldi. Xususan Mudofaa vazirligi bilan oxirgi yillarda shu sohadagi vazifalar hajmi belgilab olinib, ishlar mukammal tarzda amalga oshirilmoqda. Prezidentimiz tomonidan imzolangan qarorni ijrosini davomiyligini ta'minlash maqsadida qo'shimcha chora-tadbirlar rejasi ham tasdiqlanib, rejada yana qo'shimcha vazifalar belgilab olindida qator davlat va jamoat tashkilotlariga tegishli vazifalar belgilab berildi. Yangi O'zbekiston barpo etilayotgan, mamlakatimizda yangi bir uyg'onish, 3-chi renessans davri poydevor qo'yilayotgan bugungi davrda vatanparvar tashkiloti aholi, ayniqsa yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, mehnatga mas'uliyatli munosabat tuyg'ularini singdirish, sportning texnik va amaliy turlarini rivojlantirish va ommalashtirish hamda ommaviy texnik kasblarga tayyorlashda jonajon vatanimizning mustahkam tayanchi vazifasini o'tamoqda desak, hech mubolag'a bo'lmaydi. Zero vatanparvar tashkiloti o'z maqsad va vazifalarini bajarishda bor kuch va imkoniyatlarini safarbar etib, xalqimiz va davlatimiz bildirayotgan yuksak ishonchni to'la-to'kis oqlamoqda. Tashkilot jamoasi mamlakatimiz tinchligi, taraqqiyoti va farovonligi yo'lida xizmat qilishi kutilayotgan yana ko'plab rejalar va loyihalarni amalga oshirish arafasida turibdi.